Qanaqa bo'lganda sinab boqay. Assalomu alaykum. Birinchi qatam sirtda stream telefonda bo'lamdi, bo'lmadi. Toplayman emasmi? Nimaga o'xshadim? Bulonchilarga o'xshadimmi qanaqa? Bulay desam bu yerda hech nima yo'q. Kim bor? Qaysinglar bor? Boshqalar men aldirash deb men bekorchilikdan o'rilishib ketib hech narsa yo'lamaydigan bo'lib ketdim-ku. Ajab chiroyli kun bo'libdi. Yozniki bir necha kuni. Niki bir narsa yo'lamasligimdagi sabab rost gapni qilsam, og'zimga qo'rqoq chiqib ketibdi. Kunda yomon tush ko'rib, kunda uyda yurayman, soqchilardan qo'rqib qochib, tomlardan sakrab, derazalardan sakrab qochib, soqchilardan degandek. This is good time to voy. Hey. Live stream chiqsamdan pul etaverishlarmi? Endi odam qo'sh qilib, PC kompyuterdan birini ilib chiqroq yaxshi videolarni chiqaray. Rahmat DK, rahmat. Erkin suhbatida taqdim bag'dan gap qilg'ash chiqay dedim birdan. Yaxshi havo egash. Live streaming from Canada. Hello everyone. Kim bor? Nimaga o'xshadim gapga qilinglarchi? Bulonchi o'xshatib qo'ysam, yo bulonchilik qilgan bu yerda daraxtlarlik yo'lda yurib qo'yadi. Pulni ko'rsadan qo'shib ketdim, qandoq $10 berdi ekan. Dega rahmat a. Yana bir qatim. Birinchi qatim telefonda sirtda sinab boqay deb chiqqandim. Rahmat. Alfar Zafar. Nasılsınız? İyi misiniz? Rahmat. Chiroyli mumkin. O'yinlar bo'lmasa chiroyli bo'lgan ekan, eng foydasi. 1 2 3 4. Rahmat a. Qaysinglar bor paranglishini? The wheels minute script. Life in Canada is like this. Men sinab boqay deb chiqqan xo'shamsa ko'pchilik rahmat. So'rma. 1 2 3 4 5. Bugun alaydim, mazmunmi yo'q, xo'sh, men faqat sirtda tunji qatim sinab boqay deb chiqqandim. Bir uyimniki atrofidagi bir ancha harakat qiladigan faoliyat elib boradigan yerim. Chiqiblam. Rahmat. Xo'shamsa ko'pchilik yozniki oxirgi bir necha kunni yaxshi o'tkazinglar. Mo'lay salomatlik yer bo'lsin. Sirtga chiqqanlarda maska taqib olishni unutmanglar. Salomat bo'linglar. Xayr xo'sh.